Sizlarga bitta haqiqatni aytaman. Ammalar yurak naqshi ekan, ammani bori yaxshi ekan. Tarozini bir pallasida hamma turar ekan, bir pallasida amma turar ekan. Har bir so'zi ilmoqli bo'lar ekan. Ey, achitib gapirsa ham, teqqazib gapirsa ham, dunyoda mingta tilla xola yaxshi ekan, mingta tilla xoladan zuquri bo'lsa ham, bitta amma yaxshi ekan. A u tildan tilga ekan. Ey, ammayam bir, hammayam bir bo'lmagan gap ekan. Bitta ammani ziyorat qilsa, inshaalloh yettita jannatni eshiklari ochilar ekan. Olamga tatigulik ammalarimizni boriga shukur. Go'zallaman boshimning toji. Siz jiyanlar qalbim xiroji. Otamning suyukli jigar porasi. Ammalar chamanning sarvi lolasi. Ammasi bor jiyan.